Sizlar, mana bu kurtkamizni asalligini qaranglar, judayam chiroyli kurtka ekan. Shunaqa yoqdi, bittada kiyib oldim, перчатка li. Qaranglar, issiqqina turadi, qo'linglar ham. Mazza qilib kiyasizlar, bog'lari o'zi bilan. И bu modelimizni uzunroq varianti ham bor. Man hozir shunaqa o'rtacha uzunlikdagi variantini kiyib oldim. Мех larini qaranglar, shunaqa zo'r, yaxshi качество dagi variantlari bularimiz. Narxlarini judayam zo'r qilib chiqazganmiz. Ko'p joylarda ko'ryapman, 500 mingdan ham, 600 mingdan ham deyapti. Bu yoq tarafda turgan variantlarini даже 100 dollardan ham ko'ryapmiz, chunki oldinda sezon, judayam sovuq kunlar bizani kutyapti. Necha pul qo'ysak ham ketadigan tovarlar, lekin biza, bilasizlar, doimgidek narxlarni judayam chiroyli qilib chiqarishga harakat qilamiz va bu kurtkalarimizni ham zo'r qilib chiqazib qo'yilgan. Mana, выбор lar nihoyatda keng, to'ldirib tashlaganmiz. Uzun variant, kalta variant, shubochalarimiz ham bor orasida, narxlari ham yengilgina, bemalol kelib.